moliyaviy yostiq bo'lishi kerak. Moliyaviy yostiq qilish kerak, xarajatlarni o'ylab qilish kerak hozir va qo'shimcha daromad manbalarini o'ylab qo'yish kerak. Nimaga deganda, mana hozir yana bir tendensiya bozorlarda, mana u may oyidagi bozordagi bo'lgan muammo hozir u kiyim-kechak, qurilish mollari va elektronikaga tegishli bo'lgan gaplardi. Hozir boshqa muammo chiqib keldi. May oyida xabaringiz bo'lsa, shu tendensiyalarni ichida piyoz narxi 100 so'mga tushdi degan gap chiqdi. Bir tonna piyoz 100 dollar sotilyapti degan gap bilan anaqa hamma yoqda shov-shuv bo'lib ketdi. Hozir xuddi shunaqa gap tarvuz bo'yicha ketyapti. Xuddi shunaqa gap men sizga aytishim mumkin, mana somon bo'yicha, oddiy somon xashak bo'yicha narx pasayib ketyapti. Hozir tarvuzdagi holat shunaqa. 3 yil oldin, 4 yil oldin 8 ming so'm, 10 ming so'm sotilgan ulgurji narxda 10 ming so'm sotilgan tarvuz hozirgi kunda 1000 so'm, 1,5 ming so'm sotilyapti. Bu degani salarkani narxi oshgani, dizel yoqilg'isini hamma soliqlar, hamma narsa, hamma xarajat oshganda mahsulot narxi 10 barobar tushishi, bu bankrotlikka olib keladi. Endi bu boshlanishi. Chunki yig'im terim endi boshlandi. Misol uchun bu yil o'rik narxi, shaftoli narxi, olcha narxi, gilos narxi keskin tushib ketdi. Odamlar daromad qilishi. Hozir pomidor, bodring va hokazo har bir meva, har bir sabzavotning narxlari juda ham arzonlashib ketgan. Chet eldan muammo bo'lib qoldi, chunki Rossiyada xabarimiz bor nimaligini shimolda bo'yotgan sotish ham muammo bo'lib qoldi va ichkari bozorda sotish ham muammo bo'lib qoldi. Ichkari bozorda odamlarda pul kamayib ketgan. Misol uchun pul kam bo'lgan odam nok sotib olmaydi-da. Go'sht oladi, non oladi, guruch oladi, yog' oladi. Mana shunaqa narsalarning hisobiga hozir ketma-ket dehqonlarni bankrotligi boshlandi. Ketma-ket bu hali ko'zga ko'ringani yo'q, lekin ketma-ket ketma-ket dehqonlarda bankrotlik boshlandi. Misol uchun biz har doim xursand bo'lamiz, dehqonchilik mahsulotlari arzon bo'lsa xalqqa yaxshi. Yo'q, xalqqa yaxshi bo'lmaydi. Dehqonning qo'lida pul bo'lmasa u sanoat mollarini sotib olmaydi. U xizmatlardan foydalanmaydi. Avtomobil sotib olmaydi, to'y qilmaydi. Mana shularning hammasi bu zanjir, bir-biriga uzviy bog'langan zanjirlar. Bu inqirozni, iqtisodiy inqirozni darakchilaridan deb aytsak ham bo'ladi. Inqirozni boshlanishi to'lovlarni kamayishidan boshlanadi. Narx-navo tushishidan boshlanadi inqiroz. Klassik inqiroz shunaqadan boshlanadi.